Hamaga assalomu alaykum aziz do'stlar. YouTube ko'rishmaganimizga ham long time bo'ldi. Bugun bir sizlarga video lavha tayyorlamoqchiman. Nimaga? Chunki universitetimizda har yili shu may oyida bo'lib o'tadigan suv festivali, ya'ni Mind Festival bo'lib o'tyapti. Shu festival haqida sizlarga ozgina lavhalar qilmoqchiman. Va eng muhimi, festivaldan keyin har yili konsert bo'lardi. Bu yil ham konsert bo'ladi. Va ushbu konsertga bu yil juda ham bir mashhur san'atkor tashrif buyurar ekan. Bu san'atkorni har biringiz tanisiz, qo'shig'ini eshitgansiz, aniq bilaman. Va men sizlarga ushbu san'atkorni chiqishlarini ham ko'rsatishga harakat qilaman. Siz esa videoni oxirigacha ko'ring va men bilan qoling. Qani ketdik. Mana hamma stadionga qarab ketyapti. Yo'lni yopib qo'yishgan. Mana bu yerdan bu yoqqa mashina ham, mototsikl ham hech qanaqa transport vositasi chiqmaydi. Faqat bu yoqqa piyoda chiqishingiz kerak. Festival esa stadionda bo'ladi. Hamma shu tarafga qarab ketyapti. Biz ham ketdik. Do'stlar, mana bayram. Juda ham shovqin, ovozim eshitilmaydi, shuning uchun kamroq gapirishga, ko'proq ko'rsatishga harakat qilaman. Odam to'xtamayapti, juda ham ko'p odam kelyapti bu tarafdan. Mana bu narsani orqasiga sahna tiklashyapti, o'sha yerda bo'ladi konsert. Hozir parti faqat suv o'yin bo'lyapti, undan keyin konsert boshlanadi 1 soat, 2 soatlarda. Xo'p, shuningdek do'stlar, bugun festival bilan birgalikda xohlaganingizcha Red Bull ichish imkoniyatiga ham egasizlar. Mana mana shuncha Red Bullni bugun hammasini ichib yuborish kerak. O'shitga borib bemalol hech kimdan so'ramasdan olib ichib ketsanglar bo'ladi. Men hozir sizlarga misol tariqasida bitta ko'rsataman. Red Bull parti ham bo'lyapti shu bilan birgalikda bugun. Shunoq kelib bitta olib bemalol ketaverasizlar. Bayram avjida. Asosiy bayram bu yoqda bo'lyapti.
맞춰서 여러분들의 보다 쾌적하고 안전한 공연 관람을 위해 지금부터 관객 공지사항 몇 가지 말씀드리고 공연을 시작하겠습니다. 저 음향팀 제 마이크가 좀 답답하게 Go get, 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 go get
Xullas do'stlar, tadbir, festival, konsert hammasi tugadi, hamma uyiga qaytyapti. Qaranglar qancha odam ishtirok etgan, Topalon. Mana shuncha odam. Zo'r bo'ldi lekin.